Assalomu alaykum aziz kuzatuvchim. Bugungi she'rim bir yaqin o'rtog'imning hayotida bo'lgan voqea asosida yozilgan. Bir kuni yorim meni yangi mashina oldi. Xursandchilikdan boshim ko'klarga yetib qoldi. Qarindoshu jigardan suyunchini olganman, soddagina tilimdan keyin afsus qilganman. Mehmon bo'lib borganda onamga xo'p maqtabman, olib ketishga kelsa duo qilib alqabman. Xayrlashib ketar choq o'sgan ota uyimdan, bunchalik ham baxtliman deyman ichim o'yimdan. Ulovida o'tirar unga yaqin insonlar, bir chekkaga joylashdim, xursand edim shu onlar. Yo'lda ketar vaqtimiz, yorginam gap boshladi, zaharxandalik bilan yurakginam g'ashladi. Hayron bo'laman juda, akang qanaqa seni olib kelsa bo'lmasmi, sen uyga borgan kuni. Singlimni olib yursam kelmas menga maloli, oila a'zolarga bo'lmas vaqtning uvoli. Ne diyarimni bilmay yer chizgancha shundoq kalovlanib qolgandim, gap ham kelmasdi shu choq. Uyga kelguncha yorim necha marta qaytardi, akang qanaqa deya ta'kidlardi, aytardi. Juftim men uchun doim noyob odamzod edi, shu kunda olgan darsim bir umrga tatidi. Uylar edim ikkimiz, yursak bitta qadammiz, mehrli bir oila, bir tanu bir odammiz. Nima umid qilganding, soddagina ko'nglim, uning asl yuzini endi yaqindan ko'rding. Nelardandir ozgina xursand bo'lsa yayrarding, meni sevadi deya ich-ichingdan o'ylarding. Bemorida sog'ida emasmiding yonida, ozgina pul topganda qolding mikan yodida. Nahotki ayol qadri shunchalik ham past bo'lsa, umr yo'ldosh degani cho'pmidi yo past bo'lsa. Uylanib ne qiladi, kelsa yorning maloli, bunday johillar uchun uvol jufti haloli. Singan umidlarimni to'laydigan narxi yo'q, olsin mingta samolyot, endi menga farqi yo'q.